Assalomu alaykum. Keyingi savolimiz abort qachon qilish mumkin va qilish mumkin bo'lmagan holatlar to'g'risida savol kelib tushdi. Abort qilish mumkin bo'lgan holatlar bu tibbiy ko'rsatmalarga asosan. Masalan, homilador ayolda ichida homilasi rivojlanishdan to'xtab qoldi. Bu holatlarda tibbiy ko'rsatmalarga asosan abort qilish buyuriladi. Abort qilishi 21-asrga kelib juda ham ko'p xilma-xil turlari bor. Birinchi turi bu medikamentozni abort, ya'ni maxsus tabletkalar bor, matkani qisqartiradi va bu rivojlanmayotgan homiladan homilador ayol xalos bo'ladi. Bu birinchi sababi. Ikkinchi asosiy sababi bu homilador ayolni o'zini sog'lig'i to'g'ri kelmayapti. Ekstragenital har xil kasalliklari bo'lishi mumkin. Masalan, yurakda nuqsoni bo'lishi mumkin. Pochkasi ko'tarolmayotgan bo'lishi mumkin. Jigar kasalliklari, gepatit kasalligi, gepatit C og'ir darajalari yoki bo'lmasa ayollarning o'zini psixikasi buzilib bolani katta qilishiga aql jihatdan zaif bo'lgan holatlar bo'lishi mumkin. Shu holatlarda ham tibbiy ko'rsatmalarga binoan abort qilish buyuriladi. Rivojlanayotgan homila bo'lsa ham tibbiy ko'rsatmalarga binoan, ya'ni homilador ayolni o'zini sog'lig'i to'g'ri kelmagan sababli abort qilish buyuriladi. Ikkita asosiy gruppasi rivojlanmasa va homilador ayolni o'zini sog'lig'i to'g'ri kelmasa abort qilish buyuriladi. Rivojlanib turgan homilani esa abort qilish bizani dinimizda ham, meditsinada ham abort qilish mumkin emas hisoblanadi. Agar voyaga yetgan ayollar bo'lsa, 18 yoshdan katta ayollar bo'lsa, rivojlanayotgan homilani abort qilmaslik tavsiya qilinadi. Abortdan keyin har xil erta va kechki asoratlar bo'lishi mumkin. Erta asoratlar bu bachadon qisqarmasdan bachadondan qon ketish asorati bo'lishi mumkin. Ayol ko'p qon yo'qotadi, gemoglobin tushib ketadi, bosh aylanadi, yiqiladi va hokazo. Bu birinchi sababi qon ketishi va kechki asosiy sabablaridan biri ayollarda gormonal buzilishlar, hayz siklini buzilish holatlari kuzatiladi. Keyingi undan ham kechki asoratlar bu yillar o'tib ayollar ko'kragida har xil mastopatiyalar, fibroadenomalar, kistalar paydo bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa bachadonda miomalar, tuxumdonda kistalar paydo bo'lish sabablari ham abortdan keyingi asoratlar hisoblanadi. Abortdan keyin yana asoratlarning eng asosiysi abort agarda neudachni bo'lsa, то есть noto'g'ri qilinsa, bachadon shilliq qavatini haddan tashqari qirib tozalansa, keyingi farzand bo'lmasligiga sabab bo'lishi mumkin. Abortlarni bir necha turi bor. Bu samoproizvolni vikidish deyiladi. Bola o'zidan o'zi tushib qoldi. Bolani bachadondan o'zi tushib qolishi ham abort hisoblanadi. Bunda ultratovush tekshiruvi yordamida bola toza tushdimi, bachadonda har xil bolani qoldiqlari qolib ketmadimi, albatta tekshirish kerak. Agarda qolib ketgan bo'lsa, kerakli dori-darmonlar buyuriladi. Bu ham yordam bermasa, unda bachadonni tozalash buyuriladi. Abort qilish turlarini aytib o'tdim. Bu birinchi navbatda tabletirovanный abort, то есть ma'lum bir tabletkalar yordamida qilish mumkin yoki bo'lmasa vakuum aspiratsiya deyiladi. Maxsus shpritslar yordamida abort qilinadi va instrumentlar yordamida tozalash. То есть bu eski metodika hisoblanadi, bachadonni qirib tozalash. Bu ham abortni turi hisoblanadi. Abortda asosiy asoratlaridan hayz siklini buzilishiga sabab bo'lishi mumkin. Har xil mastopatiyalarga, gormonal buzilishlarga va keyingi homiladorlikni kelib chiqishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Necha oylik homilani tabletka bilan, necha oylik homilani vakuum aspiratsiya bilan, ya'ni shprits bilan olib tashlash mumkin. Tabletka o'zini instruksiyasida yozilgan 7-9 haftagacha mumkin tavsiya qilinadi. Vakuum aspiratsiya bo'lsa 12 haftagacha. 12 haftadan oshsa abort qilmagan ma'qul, nima bo'lganda ham, chunki asoratlari juda ham ko'p. Shu men yuqorida aytib o'tgan asoratlar asosan qon ketishi 12 haftadan oshgan homilador ayollarda qon ketishi bilan asoratlanishi mumkin. Biz xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha yana savollaringiz bo'lsa ijtimoiy tarmoqlarga va telegram kanallarimizga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.